May 5 telik kanalı başlovchisi Emirxon Umarov, vijdoning bormi seni? Nega aldaysa adamlarni? Bizlar senga ishonadigan edik. Bizlar o'zi oddiy oilamiz, dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. 4 ta farzandim bor. Bizlar shunday umid bilan olgan edik. Bizlarda nomer chiqqan bo'lsa, nima uchun oldingiz bizlarni bu? Aha, tezlashishimiz kerak. Kengi raqam D768 58. D768 58. Xalq aldanib o'tiraveramandi. Qana bu yerda haqiqat. Nomerimiz chiqmagan bo'lsa ham zayloq edi. Ha, chiqmadi deb o'tiraverar edik. Lekin aytildi axir, 2 marta aytildi. Shunga ishonmay qoldik bu kompaniyaga dam. May 5 telik kanalına da. May 5 telik kanalı başlovchisi Emirxon Umarov, vijdoning bormi seni? Nega aldaysa adamlarını? Bizler senge ishonadigan edik. Hurmatli yurttaşlar, mana shu videonu imkanı boricha ko'proq tarqatinglar. Bularning asl basharasini hamma ko'rsin. YouTube aslida bizlarga chiqqan edi. Mana ko'rib turibsizlar, bizlarga hech qanday YouTube berilmadi. Bunday aksiyalarga ishonmanglar yurttaşlar. Hammasi yolg'on ekan.